Osmondagi burgutni kuzatganmisiz? Sabr matonatda burgutga yetadigani kam bo'lsa kerak. 40 yoshida burgutning tirnoqlari shu darajada uzun va egiluvchan bo'lib ketadiki, u o'ljasini ushlab ololmaydigan bo'lib qoladi. Uning tumshug'i shunchalik uzayib ketadiki, natijada o'ljasini yeya olmaydigan ahvolga keladi. Ko'kragi va qanotlaridagi patlari shu darajada o'sib ketadiki, hatto uchishga qiynalib qoladi. Shunda burgutning oldida ikkita yo'l bo'ladi. O'lim yoki 50 kunga cho'ziladigan o'zgarish davri. Shunda tog'ning tepasida joylashgan iniga uchib chiqib, tumshug'ini qoyaga to' tumshug'i sinib ketguncha uradi. Keyin u tirnoqlarni sug'urish uchun tumshuq o'sib chiqishini kutadi. Yangi tumshuq o'sib chiqqanidan keyin burgut u bilan ko'krakidagi patlarni yulib tashlaydi. Shundagina u 5 oylik og'riqlar va azoblardan keyin tanasini yangilangandan mamnun bo'ladi. Yangidan qayta tug'iladi va yana 30 yil umr ko'radi. O'zimizda har qanday muammoga taslim bo'lib qolmasdan burgutning matonatini shakllantirishimiz kerak. Matnni Aziz Toshpolatov o'qidi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.